o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev janobi oliylariga muhtaram prezident janoblari siz janobi oliylari va butun o'zbekiston xalqiga xitoy xalqi va o'z nomimdan qutlug' sana o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 26 yilligi munosabati bilan samimiy tabriklarim va eng ezgu tilaklarimni izhor etaman yigirma 26 yillik mustaqil taraqqiyot davrida o'zbekistonda siyosiy barqarorlik ishchi iqtisodiy rivojlanish ta'minlanmoqda mamlakatimizning xalqaro nufuzi muttasil ortmoqda shuningdek davlat qurilishi sohasida yuksak muvaffaqiyatlarga erishilmoqda o'zbekiston respublikasi prezidenti lavozimida faoliyat boshlaganingizdan buyon sizning rahnamoligingizda strategik ahamiyatga ega qator ulkan o'zgarishlar amalga oshirilmoqda yangi imkoniyatlar ochilmoqda bu o'zbekiston xalqi tomonidan keng qo'llab quvvatlanmoqda siz joriy yil may oyida xitoyga ilk davlat tashrifini amalga oshirdingiz va bir makon bir yo'l xalqaro forumida ishtirok etdingiz siz bilan samarali muzokaralar o'tkazdik ikki tomonlama munosabatlarimiz rivojiga yangi sur'at baxsh etgan qator muhim kelishuvlarga erishildi men xitoy va o'zbekiston o'rtasida har tomonlama strategik sheriklikni rivojlantirish va siz bilan do'stona munosabatlarni yanada mustahkamlashga alohida ahamiyat qarataman mamlakatlarimiz va xalqlarimiz farovonligi yo'lida xitoy xalq respublikasi va o'zbekiston o'rtasidagi har tomonlama sheriklikni birgalikda rivojlantirish va mustahkamlash maqsadida siz bilan o'zaro yaqin munosabatlarimizni izchil davom ettirishga tayyorligimni bildiraman fursatdan foydalanib o'zbekiston respublikasiga taraqqiyot va farovonlik xalqingizga baxt saodat tilayman si Jinping, xitoy xalq respublikasi raisi o'zbekiston respublikasi prezidenti janobi oliylariga hurmatli shavkat miromonovich o'zbekiston respublikasi mustaqilligi kuni bilan sizni chin yurakdan muborakbod etaman mamlakatingizning iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyot yo'lida erishgan muvaffaqiyatlari barchamizga ma'lum o'zbekiston jahon sahnasida munosib nufuzga ega xalqaro kun tartibidagi muhim masalalar yechimida amaliy rol o'ynaydi davlatlarimiz o'rtasidagi strategik hamkorlik va ittifoqchiligimiz bosqichma bosqich rivojlanib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidlamoqchiman ikki tomonlama aloqalarning kelgusida ham har tomonlama mustahkamlash shuningdek markaziy osiyodagi barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha birgalikda ishlashga tayyor ekanligimni tasdiqlamoqchiman ishonamanki bu rossiya va o'zbekiston xalqlarining manfaatlariga to'la javob beradi muhtaram shavkat miromonovich sizga chin yurakdan mustahkam sog'liq, farovonlik va muvaffaqiyat barcha yurtdoshlaringizga esa baxt saodat va ravnaq tilayman hurmat bilan vladimir putin rossiya federatsiyasi prezidenti o'zbekiston uz respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev janobi oliylariga muhtaram shavkat miromonovich sizni qozog'iston xalqi va shaxsan o'z nomimdan o'zbekiston respublikasining milliy bayrami mustaqillik kuni munosabati bilan samimiy muborakbod etaman o'zbekiston respublikasi mustaqillik yillarida milliy davlatchilik asoslarini mustahkamlash xalq farovonligini yuksaltirish mamlakatning xalqaro nufuzini oshirish borasida ulkan yutuqlarga erishdi qozog'iston qardosh o'zbekiston bilan har tomonlama hamkorlikni mustahkamlashga alohida e'tibor qaratadi davlatlarimiz o'rtasidagi do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlari bundan buyon ham o'zaro ishonch va xalqlarimizning qo'llab quvvatlash asosida izchil rivojlanishda davom etishiga qat'iy ishonaman muhtaram shavkat miromonovich sizga mamlakat taraqqiyoti yo'lida davlat rahbari lavozimidagi faoliyatingizda mustahkam sog'liq, ulkan zafarlar qardosh, va cheksiz shijoat qardosh o'zbekiston xalqiga tinchlik va farovonlik tilayman ezgu tilaklar bilan nursulton nazarboyev qozog'iston respublikasi prezidenti o'zbekiston respublikasi prezidenti janobi oliy ishonaman hurmatli shavkat miromonovich sizni va o'zbek xalqini o'zbekiston mustaqilligining 26 yilligi bilan qutlashga ijozat bergaysiz o'zbekiston respublikasi o'z istiqlolidan so'ng siyosat diplomatiya iqtisodiyot ijtimoiy soha va boshqa yo'nalishlarda erishgan yutuqlarni mamnuniyat bilan e'tirof etmoqchiman o'tgan yilning dekabridagi inauguratsiya marosimidan so'ng siz janobi oliylari tomonidan faol ilgari surilgan siyosiy islohotlarning natijadorligini tilab qolaman davlatlarimiz bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yili o'zaro ishonch va do'stlikka asoslangan diplomatik munosabatlarni o'rnatganidan so'ng o'zaro manfaatli sheriklik aloqalari yaratilganidan mamnunman janob prezident siz bilan ushbu yilda seul shahrida uchrashib mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stona munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarishning barcha jihatlarini muhokama qilishga umidvorman janob prezident sizga mustahkam sog'lik va o'zbekiston respublikasi doimiy taraqqiyot tilayman

diplomatik munosabatlarimiz o'rnatilganligining 25 yilligiga tasodifan teng kelgan 2017 yilda munosabatlarimiz ahamiyatli ravishda jadallashdi o'tgan yil noyabr oyida samarqandda o'tkazgan uchrashuvimiz bu jihatdan burilish nuqtasi bo'lib xizmat qilib yuqori darajada tez tez o'tkazib turilgan muloqotlar orqali munosabatlarimiz har sohada jadal rivojlangan ishonamanki e oktyabr oyida davlatimizga siz amalga oshiradigan tashrif munosabatlarimiz bugungi erishgan mavqei oldida nur ustiga a'lo nur. bo'ladi poydevoriga xalqlarimiz o'rtasidagi qadimiy do'stlik rishtalari zamin tayyorlagan turkiya o'zbekiston munosabatlarini siz janobi oliylari bilan birga ilg'orlatish tarix oldidagi mushtarak mas'uliyatimizdir shu fursatdan foydalanib siz janobi oliylariga sihat salomatlik baxt saodat qardosh o'zbek xalqiga omonlik farovonlik tilab qolaman rejab toyib erdog'an turkiya respublikasi prezidenti o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev janobi oliylariga Alloh o'z panohida asrasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu mamlakatingiz mustaqilligi munosabati bilan saudiya arabistoni podshohligi xalqi hukumati va o'z nomimizdan siz janobi oliylariga samimiy tabriklarni va ezgu istaklarni yo'llashdan mamnunligimizni bildirib sizga sihat salomatlik va baxt saodat o'zbekiston respublikasi hukumati va birodar xalqiga yanada yuksalish va farovonlik tilaymiz siz jnobi oliylari salomlarimiz va ehtiromlarimizni qabul qilgaysiz birodaringiz ikki muqaddas masjid xodimi salmon bin abdulaziz saud saudiya arabistoni podshohi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev janobi oliylariga sizga janobi oliylari va o'zbek xalqiga o'zbekiston respublikasining mustaqillik bayrami munosabati bilan baxt va farovonlik tilayman filipp belgiyaliklar qiroli shuningdek tojikiston respublikasi prezidenti imomali rahmonov armaniston respublikasi prezidenti serj sarksyan belarus respublikasi prezidenti aleksandr lukashenko hindiston prezidenti ram nad kovin saudiya arabistoni qirolligining merosxo'r shahzodasi muhammad bin salmon bin abdulaziz al saud jazoyir prezidenti abdulaziz buteflika singapur prezidenti toni tan kenkyam italiya prezidenti serjo motarella polsha prezidenti anjey dudalar ham davlatimiz rahbari nomiga o'z tabriklarini yo'llaganlar qutlovlar kelishi davom etmoqda endi esa dasturimizdan o'rin olgan boshqa xabar va lavhalar bilan tanishib o'ting